Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va Musofirdagi yurtdoshlar diqqatiga. Registratsiya, turdovoy dogovor, продление документа, просрочка va ayniqsa hujjatlarni qilish kerak bo'lsa, unda aynan bizning 6 yillik tajribaga ega o'z vatandoshlar uchun eng halol va ishonchli xizmatlar endi aynan siz uchun yuqoridagi va boshqa turdagi xizmatlar sizga kerak bo'lsa, hozirroq bizning yuqoridagi raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. Nima uchun bu mavzuni ko'tardik? Musulmon odamga, mu'min odamga yetishi mumkin bo'lgan juda ham bir xatarli kasallik bor. Bu kasallik haqida har bitta mu'min xabardor bo'lishligi shart. Bu kasallikning nomi nifoq, munofiqlik. Bu kasaldan hech qaysi mu'min xotirjam bo'lishi mumkin emas. Chunki tirikligida Nabiy sallallohu alayhi vasallamning tillaridan eshitgan Umar al-Xattob o'zini jannat ekanligini tirikligida jannati ekanligini Rasulullohdan eshitgan sahoba Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etib ketganlaridan keyin Huzayfa roziyallohu anhudan so'radi. Huzayfa roziyallohu anhuga Rasululloh Madinadagi munofiqlarni nom-manom aytib tanishtirgandilar. Shularni qarab yur deb buyurgandilar. Mana endi Umar ibn Xattob kelib so'rayapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni munofiqlar qatorida sanaganlarmi? Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman. Rasululloh omonat deb aytgan. Huzayfa roziyallohu anhu omonatdor inson bo'lgan. Shuning uchun Rasululloh bu sahobasiga aytganlar. Munofiqlarning kimligini Abu Bakr Siddiqqa, Umar ibn Xattobga, Ali ibn Abi Tolibga emas, mana shu sahobasiga aytganlar. Chunki omonatdor odam bo'lgan. Huzayfa roziyallohu anhu yo'q dedi. Endi ular haqida, munofiqlar haqida Rasululloh aytgan so'zni sizdan boshqasiga aytmayman dedi. Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'radi, javob berdi va o'zi aytayapti. Allohning nomini o'rtaga qo'yib aytaman, bundan keyin hech kimga aytmayman munofiqlar haqida dedi. Umar Odil, Umar al-Foruq radhiyallohu anhu munofiqlikdan qo'rqib savol so'ragani siz bilan bizga bu kasallik, bu mavzu qanchalar muhim ekanligiga yetarli dalil bo'ladi. Hech kim o'zini qalbida nifoq bor deb bilmaydi. Hammamiz o'zimizni bu nifoqdan omonmiz. Bizi qalbimizda unaqa munofiqlik degan narsa yo'q deb aniq ishonamiz. Lekin Hasan al-Basriyning so'ziga quloq solaylik-da. Ma aminan nifaqa illa munafiqun. Nifoqdan faqatgina munofiq inson xotirjam bo'ladi. Wa ma khafa an-nifaqa illa mu'min. Munofiqlikdan, munofiq bo'lib qolishlikdan faqatgina mu'min odam qo'rqib turadi. Faqat mu'min xavotir olib turadi. Tushunarlimi? Menda munofiqlik yo'q, deyapsizmi? O'sha nifoq shu. Munofiqlikdan qo'rqmayapsizmi? Mana shuni o'zi nifoq borligiga belgi emasmi? Hasan al-Basri aytayaptiki, faqat munofiq xotirjam bo'ladi. Men munofiq emasman deb o'ylaydi. Endi munofiqlikdan qo'rqadigan odam haqiqiy mu'min odam bo'ladi. Menda yo'qmikan shu kasal? Kelinglar shu kasallikni ko'rib chiqamiz. Bu nihoyatda bir xatarli mavzu, shuning uchun har bitta mu'min bu narsadan xabardor bo'lishi kerak. Nifoq insonni qalbini quritadigan amal. Bu nima degani? Bu nifoq shunaqa kasallikki, bandani qalbiga kirib qolgan bo'lishi mumkin, ammo buni sezmaydi. Qalbida, nafsida yurgan bo'ladi-yu, ammo buni bilmaydi. Ehtimol nifoqdan qo'rqmayotgan odam munofiq bo'lib bo'lgandir. Ammo buni sezmaydi. Chunki nifoq birodarlar odamlarga bilinmaydigan maxfiy narsa. Nifoq qalb kasalligi. Shuning uchun ukalar, u munofiq deb olgani tilimiz polvon bo'lmasin. Chunki nifoq qalb kasali. Buni biroq ko'rmaydi. Ha, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar, munofiqning alomati 4ta. Yolg'on gapiradi, va'dasiga vafo qilmaydi, omonatga xiyonat qiladi, urushib qolsa ochiq dushmanchilikka o'tadi. Ha, biz aytamiz, mana shu munofiqlikning alomati. Kimda shundan bitta sifat bo'lsa, to'rala sifatdan. Demak, munofiqlikdan bir qismi bor.
Biz şu hadisga tayyorlanib aytishimiz mumkin, lekin qalbini Alloh biladi uni. U kofir degani shoshilmanglar deyapman u. Endi munofiq deb olgani ham shoshilmaylik. Chunki qalb kasalini birodarlar siz bilan biz ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz. Biz aytaylik, munofiqlikning bir belgisi bor bu odamda. Aqlida turmaydi, yolg'on gapiradi, xiyonat qiladi omonatga. Deng, lekin munofiq deb hukm qilmang. U seni ishing emas uni munofiq deb hukm qilishlik. Sen belgisi bor deb aytishga haqqing bor. Agar birodarlar biz iymonimizni salomatligi haqida, Robbimizning huzuridagi makonatimiz haqida g'amimiz bor bo'lsa, agar qiyomatdan qo'rqsak, agar amallarimizni habada bo'lib ketishdan qo'rqsak, o'zimizni solih deb bilsak-u, ammo haqiqatda buni teskarisi bo'lib qolishidan qo'rqsak, mana shu darsga diqqat bilan quloq solaylik. Munofiqlik. Nifoqning turlari. Nifoq ikki xil bo'ladi deydi ulamolar. Katta nifoq va kichik nifoq. Katta nifoq. Nifoqning bu turi, katta turi insonni jahannamda abadiy qolib ketishiga sabab bo'ladi. Astagfirullah. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar va lan tajida lahum nasira. Albatta munofiqlar do'zaxning eng tuban joyida bo'lurlar. Va ular uchun biror madadkor topa olmazsiz. Munofiqlar kofirlardan ham, mushriklardan ham, majusiylardan ham, hatto ateistlardan ham pastroq joyda turadi. Jahannamning eng tubida turadi. Munofiq odam namoz o'qishi ham mumkin, roza tutishi ham mumkin. Musulmonlarning orasida yurganda uni islomiy surati bor bo'lishi ham mumkin. Munofiq garchi zohirida o'zini musulmon qilib ko'rsatayotgan bo'lsa ham, Allohga, farishtalarga, kitoblarga, qiyomatga bo'lgan iymonni bor deb ko'rsataveradi, lekin aslida qalbida bu narsaga ishonmaydi. Ichida yo'q narsani tashqarisida bor qilib ko'rsatadi. Odamlar bunaqa munofiqlardan ogoh bo'lish uchun Alloh taolo ularni sharmanda qilib, sirlarini fosh qilib qo'ygan. Yer yuzida yashayotgan odamlar uch xil bo'ladi biz uchun. Musulmon, kofir va munofiq. Musulmon, kofir va munofiq. Mana endi Qur'oni Karimdagi eng katta sura, Baqara surasini avvalgi 20 oyatiga murojaat qilamiz. Birinchi 20 ta oyatini o'qisak, nimani topamiz? Birinchi 5 ta oyatida Alloh taolo mu'minlar haqida gapiradi. Undan keyingi 2 ta oyatida kofirlar haqida gapiradi. 5 ta oyat mu'minlar haqida, 2 ta oyat kofirlar haqida. Endi undan keyingi 13 ta oyatda munofiqlarning xabari beriladi. Tushunyapsizlarmi? Qanchalar bu mavzu xatarli. Mu'minlar haqida agar alif lam mimni chiqarib olsangiz 4 ta oyat oladi, uni qo'shsangiz 5 ta oyat. 2 ta oyat kofirlar haqida, qolgan 13 ta oyat munofiqlar haqida. Nima uchun? Bu nifoqni qanchalar xatarli ekanligini siz bilan biz his qilishimiz, bilishimiz uchun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Zalikal kitab la rayba fi hudan lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif lam mim. Haq ekanligiga hech qanday shak shubha bo'lmagan ushbu kitob g'oyibga ishonadigan, namozni to'kis ado etadigan va biz rizq qilib bergan narsalardan infoq ihson qiladigan taqvoli kishilar uchun rahbar yo'lboshchidir. Vallazina yu'minuna bima unzila ilayka va ma unzila min qoblik va bil oxiratihum yuqinun. Ular sizga nozil qilingan va sizdan ilgari tushirilgan narsalarga iymon keltiradilar va oxirat kuniga aniq ishonadilar. Ulaika ala hudam min robbihim va ulaika humul muflihun. Parvardigorlari tarafidan hidoyat topganlar ana o'shalardir va najot topuvchilar ham ularning o'zidir. Birinchi 5 ta oyatda musulmonlar, mu'minlar haqida gap ketdi. Endi 2 ta oyat undan keyingi 6-7 oyat. Astagfirullah. Innal ladina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
küfür yolunu tutgan kimseler ise hah Allah'ın azabıdan korktun, hah korktmayın, onlar gibi beraberdir, iman keltirmeydiler. Hatam Allahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gishawatun ve lahum azabun azim. Allah onların dillerini ve kulaklarını muhurlab koygan, közlerini ise parda koplab koygan, onlar için büyük azab vardır. Bu oldu. Bu iki ayette kafirler hakkında gap ketdi. Endi ondan keyingi 13 ayette münafıklarını Allah Teala şermandasını çıkardı. Münafıklarını haberini verdi. Biz hadiste edilirken tuttu bilgisini bile yapıyoruz. Münafıkını. Yalgın gapiradı. Vadesi gevaf hakımıydı. Amanat ki hıyanat kıladı. İza hasama facara. Uruşmasa açık düşmanlık götürdü. Lekin buradalar 13 yakın sıfat getirdi bana şu ayetlerde. Havalamız var mı? İhtimal bana şu 13 sıfattan siz bilen biz diyen bordo bittersi. Hasan Basri et yaptı yok. Münafık bu kalışıydan, nifaktan fakat münafık korkmuyordu. Eğer Çin'eken mumun bulsa daim havatırda duradı. Mendeyem yok mu ki şu sıfattandır. Bana yani münafıklar hakkındaki ayette okuyunuz buradalar. Dünyadaki adamları da üç gibi böldük. Mu'minler, kafirler, münafıklar. Mu'minin işi asan. O mu'min tamam, müstakim, akidesi var, ameli var, ihlası var, takvası var. Kafirin işi hem asan. Kafir adam özünü, kafirliğini yaşırmaydı ve ondan üyelmeydi. Kılıyken hatta hareketlerini berkitmeydi. Onun kafirliği anık, ravşan. Hiç neseni berkitmeydi. İçi hem taşıyan bir kılığını. Mu'min bilen kafirde tanıvalışlığı asanırken buradalar. Ama üçüncü taifa, münafığın işi cüda hem kıyın. Çünkü o içi de, kalbi de, nafsı da bulmayan insanı taşı da bar kılıp görsetedi. O taşı da bar kılıp görsetedirken insan kalbi de bulmaydı. İmanlı olup görünedi, lakin kalbi de zerreçe hem iman bulmaydı. En hatarlı adam, münafık adam buladı. 13 ayette münafıklarını zikir ekildi. Nimi üçün? Onlarda köplüğü üçün. Hatarını kattıklığı üçün. Fitnelerini köplüğü üçün. İslam ve Müslümanlarına adavatını kattıklığı üçün. İslam üçün taşkarıda düşmanlık kılarken kafirlerden göre Müslümanların içi duyurken münafıklarının hatarı tahdidi kattıklığı buladı. Çünkü taşkarıda turgan düşmanlar taşkaradan işini kısa, münafıklar mı kıladı? Müslümanların içinden turup bana şu zarvanı bir işe hareket kıladı. Çünkü İslam için ve Müslümanlar için kançadan kança mağlubiyetlerge aynı bana şu münafıklar sebep oluşken. Estağfirullah. Ve izâ qîle lehum la tufsidû fil ardi qâlu innemâ nahnu muslihûn. Bakara suresinde Allah eti yaptı. Onlarge yeryüzü de buzgunçilik kimiyle değilse biz ıslah kılıçlarımız deyişedi. Yapıyoruz ki görünüşü Müslüman ıslah kılıyapken de öyleydi. Özü aslada fasat tarikatıyken buladı. Ala innehum humul mufsiduna velakin la yaş'urun. Agah bulin dedi Allah Teala. Onlar elbette buzgunçilardır. Lekin özleri bunu sezmiydiler. Başka ayette Allah Teala dedi. Estağfirullah. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُطِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ Ular, ana şu münafıklar, Allah'ın nurunu ağızları bilen uçurmakçı buladılar. Allah ise, gerçi kafirler istemeseler de, öz nurunu, yani dinini tola her tarafa yaygı uçudur. Ularını hatarı, fitnesi kattaliği için, 13 ayette Allah Teala onların bayanını kilitirdi. Bana şimdi münafıkların sıfatları hakkında. Biz yukarıda etken hadisimizde tuttu bilgisini bildik. Şimdi ondan taşkarı kanakı sıfatları var. Münafıklı kanakı bilgisi var. Karab görün, sizi içinizde yok mu bu? Birincisi, vahiyden yüzü görüştük. Vahiy, Allah'ın kelamı Kur'an, Müslümanların hayatındaki en katta kalbini törüsünü yegelle genlerse. Münafıklar ise Allah'ın kelamıge beparavalıgını köresiz. Onlar Allah'ın sözge muvaffak yaşamaydı. Özlerinin havayı nafsiye karab gün geçirirdi. Onlar şeriatı körsetmesi karab işkiniydi.
havoyi nafsi o'zini foydasiga qarab turib ish qiladi. Baraka qildi, sotdi mashinani 10 mingga. Indinga pulni olib keladi. Baraka bo'ldi. Inding bo'lmasdan ertasi kuni bittasi keladi-da, 1000 oshiqcha beraman, menga bering shuni deydi. Mo'min odam aytadi, men baraka qildim. Harom bunday ish deydi. Kutib turing, agar indinga olib kelmasa, keyin beraman. Shu yerda shariat, Qur'on harom deyapti bu ishini, lekin havoi nafsi bo'laveradi deyapti. Shunda nima qiladi? Haligi 2 kundan keyin pul olib kelish kerak bo'lgan xaridorga telefon chaladi. Oshna, dadam, akam, xullas binasa deydi-da, 1000 ko'proq foydasiga lafzini buzadi. O'sha odam soqoli bo'lishi mumkin. Do'p kiyib yurgan bo'lishi mumkin, matchga qatnayotgan bo'lishi mumkin, tasbih o'g'irayotgan bo'lishi mumkin. Lekin shu yerda Allohning kalomidan yuz o'g'irib qo'ymayapsizmi? Agar shunday qilayotgan bo'lsangiz, haligi pulingiz harom bo'ldi, qalbingizda nifoqda bir belgisi bor ekan. Bu nifoq shunaqa kasalki, qalbingizga kirib qolgan bo'lishi mumkin, siz bilmasligingiz, sezmasligingiz mumkin. Bular munofiqlar, Allohning kalomiga parvo qilishmaydi. Halol, haromga e'tibor qilishmaydi. Alloh taolo bular haqida aytadi. Astagfirullah. Fataqattu amrahum bainahum zubura. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. So'ng odamlar ishlarini, ya'ni dinlarini bo'laklarga bo'lib yubordilar. Har bir guruh o'z oldidagi narsa bilan xursanddirlar. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Har bitta to'da, har bitta guruh, har bitta jamoa, har bitta oqim o'zidagi narsa bilan xursand bo'lib yuraveradi. Bu munofiqlar o'zlarini islomdan uzoq bo'lgan fikri bilan, o'zlarini noto'g'ri e'tiqodlari bilan, o'zlarini buzuq tasavvurlar bilan yashashadi. Har bir guruh o'zidagi bor narsa bilan quvonib yashaydi. Demak, birinchi belgisi nima bo'ldi? Allohning kitobidan, vahiydan yuz o'giradi ular. Ikkinchisi, bir-birlariga yaltiroq, yolg'on so'zlarni aytadilar. Ya'ni qalbida mana shu nifoqni bir ko'rinishi bo'lgan odamlarni uyiga qizlarga sovchi olib kelsa, birinchi navbatda dunyosiga qaraydi bunaqalar. Borib uyjonni ko'rib kelinglar deydi. Kuyov bo'lmishdi, dini, axloqi, ta'lim, tarbiyasi, ilmi, amali u keyingi masala. Muhimi nima bo'lsin? Mahallasi chiroyli bo'lsin, uyi chiroyli bo'lsin. Bu munofiqlarni birlashtiradigan narsa ular Allohning kalomi bo'lgan Qur'ondan yuz o'girishi. Mana dunyosiga qaraydi dedik. Astagfirullah. Wala tankihul mushrikati hatta yu'min. To iymonga kelmagunlaricha mushrika ayollarga uylanmanglar. Shubhasiz ozod mushrika ayoldan garchi u sizga yoqsa ham iymonli cho'ri yaxshi. To iymonga kelmagunicha mushrik erkaklarni qizlaringizga uylamanglar musulmonlar. Shubhasiz ozod mushrikdan garchi u sizga yoqsa ham iymonli qul yaxshidir. Ulaika yaduna ilannar. Ular mushriklar do'zoxga chaqiradilar. Alloh o'z izni irodasi bilan jannatga da'vat qiladi va odamlar eslatma olishlari uchun o'z oyatlarini bayon qiladi. Shuncha birodarlar, munofiq odam agar uni qiziga xaridor bo'lib kelsa, xaridor bo'lgan tomonni dunyosiga qaraydi, uyiga qaraydi, undan ko'radigan orzu havasiga qaraydi, diniga, taqvosiga, amaliga qaramaydi. Bu ham munofiqlikni Baqara surasining avvalgi 5 oyatida mu'minlar haqida so'z ketdi. Keyingi 2 oyatida kofirlar haqida so'z ketdi. Undan keyingi 13 oyatida munofiqlar haqida so'z ketdi. Mu'minning ishi oson. U mo'min, ichi ham tashi ham bir. Qilayotgan amallari aniq, hayotdagi dasturi tayin. U bilan muomala qilish oson. Uni tanish ham oson. Kofir, u bilan muomala ham oson bo'ladi, chunki u kofir. Kufrini yashirmaydi, qilayotgan amallarini yashirmaydi, ichidagi tashida. U bilan muomala oson. Kofirni ham tanib olishi oson. Ammo munofiq bu katta muammo. Shuning uchun 5 oyatda mu'minlar haqida, 2 oyatda
kofirlar haqida, qolgan 13 ta oyatda munofiqlar haqida so'z ketdi. Chunki munofiqlarning xatari juda ham katta va ular juda ham qattiq. Munofiqlarning sifatlaridan uchinchisi ko'r, kar va soqov. Ular haqqa qaytishmaydi. Alloh taolo aytadi: "Istadbillah, summun bukmun umyun fahum la yarji'un." Ular kar, soqov, ko'rdirlar. Demak, yo'llaridan qaytmaydilar. Bunaqa munofiqlarni ko'zini Allohning oyatlari quvontirmaydi. Ularning ko'zini faqatgina dunyoning zeb-i ziynati quvontiradi. Yaltir-yultiri, hashami, boyligi, chiroyi. Allohning azamatiga dalolat qiladigan oyatlar uni ko'zini bir chetida bo'ladi. Mana shu ham uni munofiq ekanligiga dalil. Ular kar, ko'r, soqov. Demak, yo'llaridan qaytmaydi. Maviza eshitishni xohlamaydi. Ma'ruza eshitishni xohlamaydi. Agar dindan, hadisdan, oyatdan gapiradigan bo'lsangiz, qo'y bu gaplarda deydi. Tili qulog'i faqatgina dunyo so'zlari bilan orom oladi. Bular ko'r, kar, soqov. Haqni tinglashga quloqi kar, haqni ko'rishga ko'zi ko'r, haqni zikr qilishlikka, Allohni zikr qilishlikka tili soqov. Tushunarlimi? Bunaqalar Allohga qaytmaydi. Bular qalbida shubha, shahvat shular bilan ovora bo'ladi. Ularni majlisda gaplar qanaqa? Falon bankka pul qo'ysangiz, mana buncha foyda bor ekan. Mana bankdan oladigan bo'lsangiz, protsenti nima ekan? Ozroq ekan. Bunga nima deysiz? Shunga o'xshagan shubhali narsalar bilan band bo'lib yuradi. Alloh taolo aytadi: "Fi qulubihim maradun fazadahumullohu marada." Ularning qalblarida maraz bor edi, kasallik bor edi. Bas Alloh ularning marazlarini, kasalliklarini yana ziyoda qildi. Ular uchun qilgan yomonliklari sababli alamli azob bordir. Ularning qalbidagi bu maraz amallarga ham ko'chgan. Bularning amallari ham maraz bo'ladi, birodarlar. Maraziga maraz ziyoda bo'ladi. Demak, uchinchi sifati munofiqlarni: kar, ko'r va soqov. To'rtinchi sifati riyo. Munofiqlarning alomatlaridan bittasi riyo. Mana shu narsa orqali uni tanib olsa bo'ladi. Imkon boricha qilayotgan bir yaxshi ishlarini ko'z-ko'z qilishlikni, maqtanishlikni xohlaydi. Xo'ja ko'rsin, ikkiyuzlamachilik, ichi boshqa bo'lishi, tashi boshqa bo'lishi. Bunaqa munofiqlar yoki shu munofiqligini bir belgisi bor bo'lgan odamlar odamlarning oldida qiladigan ibodati bir turli bo'ladi. Yolg'iz qolgan paytda, uyda qolgan paytda qiladigan ibodati bir turli bo'ladi. Tushunarlimi? Mavqifi, pozitsiyasi riyo. Ixlos juda ham qiyin bular uchun. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah. Innal munafiqina yuxodiunalloha va huwa xodiuhum." Allohni roziligini istab qilinadigan ishni bir banda qilib odamlarni muhabbatini istayotgan bo'lsa, bu odam Allohni aldamoqchi bo'layotgan bo'ladi. Masalan, namoz o'qishlikdan maqsad Allohning rizosi. Roza tutishdan maqsad Alloh taolaning roziligi. Bu amallar Alloh uchun qilinishi kerak. Ammo munofiqlar mana shu amallarni qiladi, maqsad Alloh emas. Odamlarning ko'zi, odamlarning hurmati. Demak, bu odam Allohni aldamoqchi bo'lyapti. Robbimizmi deyapti bunaqalar haqida. Albatta, munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'ladilar. Holbuki Alloh ularni aldab qo'yuvchidir. Va iza qomu ila solati qomu kusala. Yurounan nas va la yadkurunalloha illa qalila. Mana shu narsaga ko'proq to'xtaymiz endi bugun. Munofiqlarning sifatlaridan mana shu oyatda 3 tasi aytilyapti. Birinchisi namozga yalqov. Iza qomu ila solati qomu kusala. Peshin bo'ldimi? Bondot bo'ldimi? Bo'ladimi? O'zingizdan istayman buni. Namozga yalqovlik bilan turadi. Ikkinchisi riyo qiladi, xo'ja ko'rsinga, odamlar bilsinga qiladi. Uchinchisi Allohni kamdan-kam zikr qiladi. Zikrni ko'p qilmaydi bu odam. Chunki bu amallar unga og'ir bo'ladi. Shuning uchun aytyapmiz, birodarlar. Kim zikrni ko'p qilayotgan bo'lsa, doim tili zikrda bo'lsa, bu odam nifoqdan omonda bo'ladi.
Biz mana shu 3 ta sifatni o'zimizdan qidirib ko'raylik. Qaysilarida? Birinchisi. Namozga yalqonlik bilan turadi, 1. Xo'ja ko'rsinga amal qiladi, 2 va Allohni ko'p zikr qilmaydi. Birodarlar, zikrni ko'p qilayotganligimiz siz bilan bizni nifoqdan omon bo'lishimizga sabab bo'ladi. Avvalgi zikr darsimizda aytib o'tdik. Seni zikring banda, sen Allohni zikr qilishing ikkita zikr o'rtasida turadi. Sen Allohni zikr qilding, undan avval zikr bor, undan keyin zikr bor. Bu Allohni zikri. Ya'ni avval seni Alloh zikr qilib eslasa, keyin eslay olasan Allohni. Keyin zikr qila olasan Allohni. Endi Allohni eslaganingdan keyin Alloh seni yana eslaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar Robbisidan hadis qudusida, kim meni o'zini nafsida zikr qilsa, men o'zimni nafsimda zikr qilaman deyapti. Sen Allohni zikr qilishing bilan Alloh seni zikr qilishini o'rtasida bilasanmi qanaqa katta farq bor? Kim meni dedi Alloh taolo bir majlisda zikr qilsa, men uni bularning majlisidan ulug'roq majlisda zikr qilaman deydi. Farishtalarning ichida. Birovga Alloh taolo dunyo bersa, sizda yo'q bo'lsa qarab turib ozgina alam qiladi. Insonmizda. Menga ham bersa edi. Birovga dunyo berdi, birovga mansab berdi, birovga farzand berdi. Qo'yingki, dunyo matohidan bir narsa bersa va u narsa sizda yo'q bo'lsa alam qiladi ba'zida. Qarshi emassiz, taqdirga norozi emassiz, lekin baribir bemadida menga ham deb ozgina alam qilib qoladi. Endi siz Allohni zikr qilmayotganligingiz nimani belgisi ekan? Alloh sizni eslamayotganligini belgisi ekan. Alam qilmaydimi? Biz qachon Allohni zikr qilamiz ekan? Qachon subhanalloh, qachon astagfirulloh, qachon la ilaha illalloh deymiz ekan? Alloh bizni eslagan bo'lsa. Bu oyatda munofiqlarning alomatlaridan 3-tasi aytildi. Namozga yalqov, riyo uchun ish qiladi va Allohni kamdan-kam zikr qiladi. Mana endi birodarlar, Ramazon keldi. Ana shu osiy jinlar, shaytonlar zanjirband qilindi, bizni zikrdan to'sadigan. Endi zanjirband bo'lgandan keyin ham bu shaytonlar yana zikrga tilimiz ketmayotganligi nimani belgisi ekan? Birodarlar, nifoqning belgilaridan bittasi. Agar zikr bizni tilimizda doim bo'lmasa, zikrdan uzoq g'ofil bo'lsak, bizni ham qalbimizda munofiqlikdan bir shingil bor ekan. Munofiqlikning bitta alomati bor ekan bizni qalbimizda. Alam qilsin zikr qilmayotganlar. Demak, 4-chi sifati munofiqlar riyo uchun amal qiladi. Riyo uchun amal qiladi. Ikkita tilamchi o'tiribdi. Endi motivator qilib yozib qo'yibdi surat. Ma'nosi bor surat. Hamma chop tomondagi tilamchiga pul beryapti, o'ng tomondagi tilamchiga hech kim pul bermayapti. O'tiribdi ikki oyam shlyapasini qo'yib. Nimaga chop tomondagiga hamma beryapti? O'sha o'tirgan tomonga qaragan kamera bor ekan. Agar bir savobli ish qilgan bo'lsak, Allohdan boshqa hech kim bilmagan bo'lsa, shu amalingizdan umid qiling. Bitta shu amalingiz Allohning rahmatiga sazovor bo'lib qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Umid qiling. Hech kim bilmadi. Ularga katta ish qilib qo'ysangiz, hech kim bilmasa, alam qilayotgan bo'lsa, munofiqlikdan bir chimdim bor. 5-chi sifati. Sarsonlik va hayronlik. Munofiqlar o'zlarini kimlar bilan birga ekanligini aniq bilmaydi. Ular bilanmi, bular bilanmi? Yomonlar bilanmi, yaxshilar bilanmi? Ibodatdagilar bilanmi yoki kayf safodagilar bilanmi? O'zlari ham bilmaydi. Bir joyda qaror topmaydi. Bir odam bor ki, agar u haqiqiy mo'minlar bilan birga o'tirsa, qalbiga bularni majlisi yoqaveradi. Mo'minlarning majlisi qalbiga yoqaveradi. Endi kofirlar bilan gunoh, ma'siyat majlislarida o'tirib qolsa, bu majlis ham yoqaveradi. Mana shu munofiqlikning bitta belgisi. Fosiq, fojirlarning suhbati ham unga yoqaveradi. Bunaqa odam kim bo'ladi? Bunaqa odam munofiq bo'ladi. Chunki inson chinakamiga mo'min bo'lsa va qalbida nifoq degan sifat bo'lmasa,
fisq fujur majlislar unga yoqishi mumkin emas. Tushunarlimi? Araq bormi, sekin turib chiqib ketadi. Erkak xotin aralashgan ma'siyat majlisimi, u yerda o'tira olmaydi u. Chunki iymon u yerda o'tirishiga yo'l qo'ymaydi. Kofir fojirlarning fe'latvori, gap so'zlari mo'min kishiga yoqishi mumkin emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqa bir joyda qaror topolmaydigan munofiqlar haqida nima deganlar? Imom Muslim sahihlarda keltirilgan hadisda Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu shunday deydi. Qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Masalul munafiqi kamathali shatil a'irati baynal ghanamayni." Rasul aytilar, munofiqning misoli ikkita soliq qo'yni o'rtasida hayron qo'ziga o'xshaydi. Ta'iru ila hadihi marratan va ila hadihi marratan. Bir safar unisini yoniga keladi, bir safar bunisini yoniga keladi. Bir qo'zini tasavvur qiling, ikkita soliq qo'yni bittasini oldida qaror topmaydi. U yoqqa ham yuguraveradi, bu yoqqa ham yuguraveradi. Qaysinisini oldida qolishini bilmasdan sarson bo'lib ketadi. Munofiqni payg'ambarimiz mana shu qo'ziga o'xshatyaptilar. Astagfirullah. Muzabzabin bayna zalika la ilaha ulai va la ilaha ula va man yuzlilillahu falan tajida lahu sabila. Ular munofiqlar. Na u yoqlik va na bu yoqlik bo'lmay, ikki orada sarson holda qolganlar. Kimniki Alloh yo'ldan ozdirsa, siz unga biron yo'l topib bera olmaysiz. Niso surasi. Mo'min odamning pozitsiyasi aniq. Ona kafega bormaydi. Nimaga? U yerda aroq sotiladi. Ikkilanmaydi u. Borsammi, bormasammi demaydi. U aniq pozitsiyasi, mavqifi bor. Ammo munofiq bo'lsa nima qilar ekan? O'zini musulmon deb biladi, ammo oilasini qarasangiz, islomda asari bo'lmaydi. Bunaqa munofiq odamlar er xotin aralashib, er xotin qo'ltiqlashib, har qanaqa majlisga kirib ketaveradi. Agar chinakam musulmon deb bo'lsa, bunaqa joylar musulmonlar o'tiradigan joy emasligini bilishlik kerak. Demak, 5-chi alomati munofiqlar bir joyda qaror topolmaydi. Ikkala tarafga ham o'ynayveradi. Munofiqlarning sifatlaridan 6-chisi musulmonlarga yomonlik yetishiga ko'z tikib turadi. O'zini musulmon deb biladi, lekin musulmonlarga zarar yetsa, shuni ko'rib quvonadi. Yaxshilik yetsa musulmonlarga, biz birodarmiz, sizlar bilan birgamiz, mo'minmiz, biz sizlarga yordamchi bo'ldik deb qasam ichishadi. Ammo vaziyat musulmonlarning zarariga yurib qoladigan bo'lsa, ana shu musulmonlarga zarar yetkazayotganlar tomonga qarab, biz sizlar bilanmiz, biz sizlarga do'stmiz deydi. Astagfirullah. Alladina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Alloh qalu alam nakun ma'akum. Ular dedi Alloh taolo, ya'ni munofiqlar. Sizlarga ko'z tikib turadilar. Agar sizlarga Alloh tomonidan fathu zafar bo'lsa, biz ham sizlar bilan bir dindamiz-ku deydilar. Va in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum va namna'akum minal mu'minin deyishadi. Agar g'alaba kofirlarga nasib bo'lsa, biz sizlardan ustun bo'lgan va sizlarni mu'minlardan himoya qilgan emasmidik deyishadi. Hozir aytibmiz u, shamol qaysi tomonga esadigan bo'lsa, o'sha tomonga og'iveradi. O'zini prinsipi bo'lmaydi buning odamni. Alloh taolol nima deydi? Fallohu yahkumu baynakum yawmal qiyama va lan yaj'alallohu lil kafirina alal mu'minina sabila. Endi qiyomat kunida Alloh o'rtalaringda hakamlik qilur. Va Alloh hargiz kofirlar uchun mo'minlar ustiga yo'l bermagan. Doim munofiqlar kuchlilar tarafida turadi, doim g'oliblar tarafida turib oladi. Mana shu munofiqlarning biz Qur'onda zikr qilingan ana shu munofiqlarning alomatlari haqida o'qiyotgan edik. 7-chi belgisi. Munofiqlarning sifatlaridan 7-chisi ikkiyuzlamachilik. Ya'ni bir qavmda oldiga borsa, bir xil yuz bilan boradi. Ikkinchi qavmda oldiga borsa boshqacha yuz bilan boradi. Taqvodorlar orasida bo'lsa o'zini dindor taqvodor qilib ko'rsatadi. Gunoh ma'siyatga botganlar orasiga kirsa, shularning bittasi bo'lib qoladi. Munofiqning so'zi yoqimli mayin bo'ladi. O'zini so'ziga Allohni guvoh qilib gapiradi. Qasam ichadi,
sizni yaxshi ko'rishimni Alloh biladi deydi. Jannati ukam deydi. Jannati birodarim deydi. Siz unga o'zingiz to'g'ri odam bo'lganligingiz uchun to'g'ri deb ishonaverasiz. Keyin qilayotgan qilolarga qaraydigan bo'lsangiz, umuman boshqa narsani ko'rasiz. Shuning uchun yaxshilab bilib olaylik birodarlar. Bir odamni gapirgan gapi bilan qilayotgan ishi qarama-qarshi bo'lsa, u odam qaysi tomonda odami bo'ladi? Gapirgan so'zini odamimi yoki qilayotgan ishini odamimi? Shuning uchun biz qilayotgan ishiga qaraymiz. Garchi bizga unaqa qasam ichib birodarman, do'stman, yaxshi ko'raman demasa ham, lekin qilayotgan ishlari sizga do'stona ekanligini ko'radigan bo'lsangiz, biz uni do'st deb bilaveramiz. Garchi muloyim gapirmasa ham. Alloh taolo aytadi, astagfirullah. Va minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya va yushidu Alloh ala ma fi qalbihi va huwa aladul xisom. Ey Muhammad alayhisalom, odamlar orasida shunday kimsalar borki, uning gapirgan gapi hayotda dunyoda sizga qiziq tuyuladi. Va o'zi islomga ashaddiy husumatchi bo'lgan holida dilidagi qo'shtirnoq ichidagi iymoniga Allohni guvoh keltiradi. Ya'ni musulmonlarga ashaddiy dushman, qalbi shunaqa. Lekin so'zi asaldan ham shirin bo'ladi. Mana shu munofiqning sifatlaridan bo'ladi. Bu munofiq shu darajada qalbi fasodga uchraganki, o'zini yolg'oniga o'zi ham ishonadigan bo'lib ketgan. Mo'min unaqa bo'lmaydi, birodarlar. Tilidagi qalbida bo'ladi. Qalbidagi qilayotgan ishlarida ko'rinadi. Uni oshkorasi ham bir xil, maxfiysi ham bir xil bo'ladi. Shuning uchun musulmon birodarlarimizga nasihat, birodarlar, odamlar ko'rgan paytda masjidda o'qiyotgan namozimizni uyda ham o'qiylik. Ma'qulmi? Ko'chada ko'tarib aytib yurgan tasbihimizni uyda ham aytib yuraylik. Ko'chadagi ochiq yuzliligimiz, shirin so'zliligimiz uyga kirganda ham bo'lsin. Uyga kirganda boshqacha bo'lib qolmaylik. Musulmonlar orasida, odamlar orasida turganda qanday o'zingizni tutsangiz, taqvoli, ko'zingizni tiygan, tilingizni tiygan uyga kirganda ham yolg'iz qolganda shunday bo'ling. Chunki siz Allohni kuzatib ostida ekanligingizni unutmang. Kim uchun qilyaptingiz bu ishlarni? Alloh uchunmi? Uyda ham bir xil bo'ling. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man lam yakun lahu wara'un yasudduhu an ma'siyatillahi idha khala" Lam ya'ba Allohu bi shay min amalihi. Agar bir odam yolg'iz qolganda, dedilar Rasululloh, uni ma'siyatdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, yolg'iz qolganda ham gunohdan to'xtatadigan taqvosi bo'lish kerak odamni. Agar shunday bo'lmaydigan bo'lsa, Alloh taolo bu bandani amallarga parvo qilmaydi. Ko'chada qilayotgan taqvoingiz uyda ham bo'lishligi kerak. Shunda bu taqvo deyiladi. Aks holda Alloh taolo bu amalga nazar solmaydi. Yana payg'ambarimiz aytadilar: "Rokatan min wara'in khayrun min alf rokatin min muhallatin." Gunohlar bilan aralashgan holda o'qilgan 1000 rakat namozdan ko'ra taqvo bilan o'qilgan 2 rakat namoz afzal. 8-inchi sifati: yerda fasod tarqatish. Munofiqlarning sifatlaridan yana bittasi yer yuzida fasod tarqatadi. Vaholanki o'zini muslihlardan, isloh qiluvchilardan deb biladi. Astaydu billah. Va idza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha va yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Oldingizdan ketganda esa yerda buzg'unchilik, ekin va nasllarni halok qilish uchun yugurib yelib yuradi. Alloh esa buzg'unchilik, fasodni sevmas. Munofiq odam oilalarning buzilishiga sabab bo'ladi. Munofiq odam ulfatlarni o'rtasiga sovuqchilishiga sabab bo'ladi. Munofiq odam savdoda, tijoratda billa sherik bo'lganlar o'rtasini buzilishiga sabab bo'ladi. Opa keladi singlisiga kelgan. Ering nima sovg'a qildi? Hadi hayitga deydi. Nima olib berdi deydi. Mana qa olib bersin, shuni ila berdimi? Qara ya. Palonchiga mana qa beribdi eri deydi. Bo'ldi, qarabsizki, beragi xotin nima qiladi? Eri kelganda ming'illaydi. Buzilishga sababmi? Buzilishga sabab. Yoki bo'lmasam, o'sha tijoratda sherik bo'lib ishlayotgan ikkita musulmonni bittasiga boradida o'rtalar daromad qana qilib bo'lasizlar?
senga nima deyolmaydida bu yerdagilar. Senga nima foydasi bor buni bilishlikda? Biz o'zimiz ochamiz, inekin kirib keladi bunaqalar. Oradagi foydani qanaqa qilib olasizlar? 70 ga 30 mi? Siz 30% ni olasizmi? Anqaranga o'zi asosiy ishni o'zi siqilar ekansiz. Do'konda kechgacha turar ekansiz, issiq demak, sovuq demak, odamlar har xil asablaringizni o'ldiradiganlar keladi. Qaranga 70 ga 30 mi? Bo'lmabdi bu deydi. Desa nariga odam nima qiladi? Sherigi bilan yoqalashib o'tadi. Shunaqa odam kelsa, garchi u sizga shirin gapirar, mana aytdik-ku, so'zi asaldan shirin bo'ladi. Sizga men birodar nasihat go'yman, sizni yaxshi ko'raman Alloh uchun. Men sizni foydangiz aytyapman deb keladida, sekin ichingizga kirib turib fasod yoyib qo'yadi. Menga mehribonlik qilmay qo'ring. Endi pulda hammasi sherigingizniki bo'lgandan keyin 70% oladida. U yerdagi qaramaysizmi? Siz kuysiz, mehnatingizga kuydingiz, bo'ldi. U o'rtaga qo'ygan sarmoyasiga kuyadi. Bu yerini gapirmaysiz. Munofiqning ishi demak, odamlarni orasini buzib yurishlik. Siz oldingizdan ketgandan keyin esa Muhammad alayhisalom yer yuzida ular buzg'unchilik tarqatishadi. Munofiqlarning sifatlaridan 9-inchisi. Alloh va Rasulining hukmidan to'sish. Munofiq odamga shariatning so'zi og'ir bo'ladi. Qur'onning hukmi qiyin bo'ladi amal qilish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning so'ziga qalbi moyil bo'lmaydi. O'rtada bir muammo bo'lib qolsa, shariat bo'yicha hal qilaylik desangiz, qochadi. Shariatda yechimiga rozi bo'lmaydi. Bizda ham shu sifat bor bo'lib qolishi mumkin. O'rtada biroq bilan muammo bo'lib qolganida savdoda. Bunday surishtirsangiz, shariy hukm bo'lsa, sizni zararingizga hukm qoladiganga o'xshab turibdi. Agar shariatga borsangiz, zarar bo'lishligini hidi kelib qoldi. Endi nima qilasiz? Erkakcha hal qilaylik. Kelim bo'lsa, palonchi akaning oldiga boramiz. Munofiqlikni bir belgisi shu. Munofiq odamga shariatning hukmlari og'ir keladi. Lekin shunaqa o'g'il bolalarda ham eshitganmiz. Domla, shariat bo'yicha hal qilamiz. Kimi foydasi zarari bo'lsa muhim emas. Shariat bo'yicha hal qilaylik. Mayli, agar men zarar ko'rsam, zarar ko'radik. Shunaqa o'g'il bolalar ham bor. Mana nifoq yo'q shu odamning qalbida. Chunki zarar ko'rsa ham shariat aytganini qilyaptimi? O'ziga foyda ekanligini tushunyapti. Astag'fir billah. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallohu va ila ar-rasul ra'aytal munafiqina yasudduna anka sududa. Qachon ularga Alloh nozil qilgan kitobga va payg'ambar o'g'itlariga kelinglar deyilsa, shariat bo'yicha yashaylik deyilsa, u munofiqlarning sizdan qattiq yuz o'girganlarini ko'rasiz. Qo'limizda Allohning kitobi turibdi, Nabi sallallohu alayhi vasallamning sunnati turibdi, shariat turibdi. Munofiq odam bunasiga ko'nmaydi. O'zini ra'yiga suyanadi. Kimi gapini olsa oladi, lekin shariatda gapini olmaydi. Munofiqlarning sifatlaridan 10-inchisi. Munofiqning sifatlaridan yana bittasi ko'p qasam ichadi. Qasamni ko'p ichadi. Zarurat bormi, yo'qmi? Nima uchun qasam ichadi desa, qalbidagi kasalni borligidan. Uni biroq yolg'onga chiqarmadi. Qasam ichishini talab qilmadi, qasam ichaveradi. Nima uchun? Odamlar menga ishonmaydi deb o'ylaydi. Astagfirullah. Ittakhadu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum azabun muhin. Ular o'zlarining yolg'on qasamlarini qalqon qilib olishib, odamlarni Allohning yo'lidan to'sdilar. Bas ular uchun xor qiluvchi azob bordir. Odamlarni ularning so'zlariga bo'lgan ishonchsizliklarini qasam bilan to'smoqchi bo'lishadi. Bu oyatni siz bilan bizga berayotgan xabar. Kelinglar bir yengil takrorlab chiqamiz. Munofiqlarning qaysi alomatlarini ko'rdik? Qasamni ko'p ichadi. Allohning yo'lidan to'sadi. Yer yuzida fasod tarqatadi. Odamlarning o'rtasini buzadi. Qalbi maraz bo'lgan holida so'zlari asaldan ham shirin. Musulmonlarga bir yomonlik yetishiga ko'z tutib turadi. Bir tomonda tura olmaslik, riyokorlik, ikkiyuzlamachilik,
namozga yalqovlik. Munofiqlarning sifatlaridan keyingisi 11-inchi sifati ortiga qaytishlik. Munofiq odam kimga o'xshaydi? Bir odamga o'xshaydiki, bu odam safarga chiqdi, bir kun, ikki kun, uch kun yurdi, ozgina qiyinchilik, mashaqqat bo'lgandan keyin shart safarni to'xtatib, orqaga qaytib olgan odamga o'xshaydi. Astad billah, zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Bunga sabab ularning tillarida iymon keltirib, so'ngra dillarida kofir bo'lganlaridir. Bas ularning dillari muhrlab qo'yildi. Endi ular iymonning haqiqatini anglay olmaslar. Iymonga keldi bir odam. Iymonda talablarini bildi. Chegaralar, taklifotlar, farz vojiblar, haromlar, ilm majlisi, ko'zni tiyish, ona mumkin, mana mumkin emas. Qarasa ko'payib ketdi. Nafsiga yoqmay qoldi. Allohga ahd berib, kalima keltirgandan keyin iymonni o'ziga yuk deb tushundi. Dinni o'ziga yuk deb tushundi, shuning uchun ortiga qaytib ketdi. Mu'minlardan ajralib oldi. Astagfirullah. Zalika bi annahum amanu summa kafaru. Bunga sabab nima bo'ldi? Tilida iymon keltirdi-yu, dilida kofir bo'lganligi. Ilm majlisiga bir yil qatnab yuradi. Ancha narsani eshitadi, o'rganadi. Lekin havoyi nafsiga, shahvatiga teskari kelib qolganligi uchun o'rgangan narsasi chiqib ketadi. Yomon ulfatlar majlisiga, fisq-fujur yig'inlariga qaytib oladi. Mana shu qaytish munofiqlarning qaytishi deyiladi. Tushunarlimi? Undan tashqarichi. Xo'p, dastxonadan chiqib ketdi, kelmay qo'ydimi? Yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Chunki uni sodiq iymonida, iymonida sodiq mo'min deb ishonib, unga suyanib, bir narsani topshirib, unga ishonib turgan paytingizda shart nima qilib qo'yadi? Pand berib qo'yadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotiga chiqqanlarida 30 ming askar chiqqan. Shunda Rasululloh Madinadan chiqib ketganlarida kim yo'q desa, falonchi falonchi yo'q, dunyosi aldab olib qoldi. Ha anaqa odamidi, manaqa odamidi deb turib, musulmonlar ma'lumot qilishdi. Shunda Rasululloh aytdilar, unday demanglar. Agar ularda Madinada payg'ambarimiz bilan chiqmasdan qolib qolganlarda yaxshilik bo'lsa, Alloh ularni biz oldimizga olib keladi. Agar unday bo'lmasa, qutulibsizlar. Chunki biz oramizda bo'lib turib, bizga pand berib qo'ygandan ko'ra yo'q bo'lsa ishonmaymiz odamda borligiga. Shuning uchun boyat ekanmizda darsxonada yurib turib kelmay qo'ydimi? Demak, shu yaxshi ekan biz uchun. Munofiqlarning sifatlaridan 12-si. Bu munofiqlarni tashqi ko'rinishiga qarab turib, haybatlanasan, xursand bo'lasan, ammo qalbi maraz bo'ladi. Munofiq odamni ko'rinishi chiroyli bo'lishi mumkin. Qomati kelishgan, qarasang ko'zni to'ldiradi, gapirsa shirin gapiradi, odamlarni o'ziga rom qiladi, aql hushi o'rnida. Xullas, tashqi ko'rinishini ko'rib turib rozi bo'lasan. Alloh taolo nima deydi bular haqida? Astagfirullah. Va idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Qachon siz ularga qarasangiz, ularning jismlarini, ya'ni haybatini ko'rib turib hayratga qolasiz. Va yaqulu tasma li qawlihim. Unaqalar so'zlaganda so'zlari ohangdor, fasohatli bo'lganligi uchun diqqat berib quloq solasiz. Ki annahum khushubun musannada. Lekin ular dillarida iymon yo'q bo'lganligi sababli go'yo devorga yo'lab qo'yilgan chirik yog'ochga o'xshaydi. Yahsabuna kulla sayhatan alayhim. Mana munofiqlarni sifatlab beryapti Alloh. Ular qo'rqoqligi sababli har bitta baqir chaqirig'ini bizni ustimizga kelyapti deb, ustiga tushayotgan balo deb gumon qilishadi. Endi Alloh aytayapti, humul adu. Mana shular dushman. Faqdarhum. Ulardan ehtiyot bo'ling. Ularni Alloh la'natlagay, qanday adashmoqdalar ha? Munofiqun surasi. Xullas, munofiqni ko'rsangiz, qoyil qolasiz. Shakli shamoiliga, gapirgan gapiga, yurish turishiga, so'zini ohangiga. Lol qoldiradi tashqi ko'rinishi. Soqolni uzun qilib qo'ygan bo'lishi mumkin. Doppini chiroyli qilib kiygan bo'lishi mumkin.
tasbih o'qib yurishi mumkin. 5 mahal namozga qatnashishi mumkin. Namozda birinchi safda turishi mumkin. Ko'chalarda odamlarga va'z nasihat qilishi ham mumkin, ammo qalbi habis bo'ladi. Shahvoniy bo'ladi. Odamlar ko'rmaydigan joyda man qilingan ishlarni qilib qo'yaveradi. O'n qora deydi, xojaka bo'lib turib deydi, soqol qo'yib turib. Nima bo'pti xojaka bo'lsa? Birodarlar, soqol Abu Jahlda ham bo'lgan. Abu Jahlda salla ham bo'lgan. Uzun kiygan. Nima? Shu bilan bir binasi bo'lib qoldimi? Mo'min banda bunaqa bo'lmaydi, birodarlar. Uni zohiri ham, botini ham bir xil bo'ladi. Gapirayotgan gapi qilayotgan ishiga teskari kelmaydi. Mo'min odam bunaqalarga oldanib qolmasligi kerak, farosatli bo'lish kerak. Birodarlar, Ali ibn Abi Talibda zo'r gapi bor ekan. Nahnu na'riful rijala bil haqq. Biz kishilarni haq orqali tanib olamiz. Biz erkaklarni, kishilarni haq orqali tanib olamiz. Wala na'riful haqqo bir rijal. Haqni kishilar orqali tanimaymiz. Tushunarlimi? Palonch-palonch shakalar qilyapti demak bo'lar ekan, haq shu ekan emas. Haqni bilamiz. Shu haqqiga to'g'ri kelgan erkaklarni haq deymiz. Endi uning uchun erifil haqqo ta'rif axloqi degan so'z bor. Avval haqni tanib ol nimaligini, keyin haq egalari kimligini bilasan. Musulmon kishining o'lchovi o'ta nozik bo'ladi. Shariatga xilof ravishda yurgan odam musulmonning ko'zida qadrsiz bo'ladi. Bunaqa odamlar musulmonlarning nazardan tushib qoladi. Ammo insonlarni ma'siyati, xatosi, Alloh va Rasulidan uzoqligiga qaramasdan, faqatgina shakl shamoliga qarab, qaddi qomatiga qarab, kiyinishi, gapirishi, so'zini yumshoqligiga qarab baho beradigan odamlar bu sodda odamlar ekan, go'l odamlar ekan. Musulmondan bunaqa bo'lmaydi. Musulmondan farosat. Demak, 3 darsda biz munofiqlarning qaysi sifatlarini o'qidik? Birinchidan, ular qasamxo'r bo'lishligi. Allohning hukmidan to'lishligi. Ikkinchisi, yer yuzida ular fasod tarqatadi. Uchinchisi, odamlarning aloqalarini buzadi. Qalbi maraz bo'lib turgan holida tilidan chiqayotgan so'zi asaldan shirin bo'ladi. Beshinchisi, musulmonlarga yomonlik yetishini poylab kutib turadi. Oltinchisi, bir tarafda turmaydi. La ilaha ula va la ilaha ula. O'ng tomonda ham emas, chap tomonda ham emas. Bir yo'li bo'lib yaxshilar bilan emas, bir yo'li bo'lib yomonlar bilan emas. Ikki tomonga teng olib turadi. 7-dan Alloh va Rasulining hukmidan to'sadi. 8-si ikki yuzlamachi bo'ladi bular. 9-si sargardonlik, sarsonlik va hayronlikda bo'ladi. 10-si namozga yalqovlik qilishadi. Shunga alohida to'xtadik. Idza qomu ila solati qomu kusala. Namozga yalqovlik bilan turishadi. Yurovunan nas. Odamlarga riyo qilishadi. Vala yadkurunalloha illa qalila. Va Alloh taoloni kamdan kam zikr qilishadi. Mana shu zikr degan narsaga qattiq e'tibor berdikki, siz bilan bizni Allohning zikriga tilimizni polvon bo'lmasligi, tilimiz Allohning zikri bilan doimiy bo'lmayotganligi bu yaxshilikning belgisi emas. Aytdik, mo'minning bitta zikri, Allohni zikr qilishi ikkita zikr o'rtasida turadi. Siz Allohni zikr qildingiz. Undan keyin Alloh sizni zikr qildi. Lekin siz Allohni zikr qilishingizdan avval ham Alloh sizni zikr qilgan bo'ladi. Demak, Alloh sizni eslaydi, shunaqa bandam bor deydi. Keyin sizning qalbingizga Allohning zikrini muhabbati tushadi, keyin zikr qilasiz, undan keyin Alloh yana sizni malaikalar huzurida zikr qiladi. Qo'limizda dunyo matohi bo'lmasa alam qilyapmiz. Falonchi mana mashina olibdi, ololmadik, alam qilyapmiz. Falonchi manaqa imorat quribdi, quromadik, alam qilyapmiz. Dunyo matohidan boshqalarga berib, bizga bermagan bo'lsa alam qiladi-yu. Lekin Alloh bizni eslamasa va biz Allohni zikr qilmasak, bu narsaga alam qilmayapti. Birodarlar, zikrda ko'proq bo'laylik. Chunki Allohni ko'p zikr qilgan odamning qalbi nifoqdan salomat bo'ladi. Hasan Basri aytdi, munofiqlikdan faqat munofiq xotirjam bo'ladi. Munofiqlikdan faqat mo'mingina xavotir olib turadi.
Chunki haqiqiy iymon egasi bo'lgan taqvoli mu'min nifoqdan qo'rqib turadi. Dalil Umar al-Faruq radhiyallohu anhu, ey Huzayfa, Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman. Rasululloh munofiqlarni senga tanishtirganida meni ismimni ham aytganmidilar? Umar ibn al-Xattob xavotir olgan ekan. Shuning uchun biz har qancha taqvoli bo'lmaylik, har qancha bo'lmaylik, nima bo'lmaydi? Biz Umar ibn al-Xattobni yaniga kela olmaymiz. Lekin shu zot nifoqdan qo'rqgan ekan. Birodarlar, bu juda xatarli mavzu. 4-chi darsimiz munofiqlarning sifatlari haqida. 13-chi sifati munofiqlar namozni avvalgi vaqtidan kechga surishadi. Mana shu ham nifoqning belgisi. Bomdodni shu kun chiqishga yaqin taqab o'qiydi. Asr bo'pti desa shomgacha o'qib olaman deydi. Kun botishga yaqin o'qiydi. O'qiganda ham namozni qarg'a qon cho'qigandek o'qiydi. Namoz munofiqlar uchun qalb ibodati emas, faqat jasad ibodati bo'ladi. Astagfirullah. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum ra'un wa yamna'un al ma'un. Bas namozlarini unutib qo'yadigan kimsalar bo'lgan namozxonlarga halokat bo'lgay. Qo'shtirnoq ichidagi namozxonlarga. Ular riyokorlik qiladigan kimsalardir. Demak, jamoatga intilmaydi, namozni kechga suradi, namozga yalqovlik qiladi va namoz o'qiydigan bo'lsa, xushu bilan o'qimaydi. Munofiqlarning sifatlaridan 14-tinchisi, agar musulmonlarga yaxshilik, g'alaba va xayriyat yetadigan bo'lsa, munofiqlar bundan qiylanadi. Bu narsa ularga yoqmaydi. Bu narsa ularni g'amga kiritadi. Mashina oldingiz, xursandsiz, mahallaga minib keldingiz. Ey, qulluq olsun, qulluq olsun deb turib, unisi-bunisi keladi-da, shu yaqin bir odamingiz bo'lishi mumkin. Oshinam deb bilgan bo'lishingiz mumkin. Ba'zida e'tibor bersiz turib qoladi. Bo'lganmi bir amatda? Bo'lgani? Haligi radi prilichiya ham qulluq olsun deb qo'ymaydi-da, deb muzlab qoladi. Mana shu ham nifoqning bitta belgisi. Chunki musulmonga yaxshilik yetsa, musulmon xursand bo'lishi kerak. Munofiq odam uni bir do'sti ishi yurishib ketsa, yuragi siqiladi. Hurmati ko'tarilib ketsa, buni alam chekadi. Uni oldida narigi musulmonni moqtasa, o'tira olmaydi shu yerda. Nimasini topib turadi? Endi shuna bo'lib qoldi de endi. O'zi kechalar mana qaydi. Bormi? Xursand bo'lib qo'yaver. Xursand bo'lib qo'yaver. Shanini, hurmatini tushirishlik harakat qiladi buniqi munofiq. Mana shu ham munofiqlarning birodarlar belgilaridan bo'ladi. Siqiladi, hasadini ko'rsatib turadi, noroziligini oshkor qilib turadi. Alloh taolo aytadi, astagfirullah. In tamsaskum hasanatun tasuhum. Agar sizlarga bir yaxshilik yetsa, bu narsa ularni xafa qiladi. Va in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Agar yomonlik yetsa, ular bu narsadan xursand bo'ladi. Agar sabr toqat qilsanglar va Allohdan qo'rqsanglar, ularning nayringlari sizlarga hech qanday zarar qila olmaydi. Albatta Alloh ularning qilayotgan amallarini ihota qilguchidir. Demak, 17-chi sababi munofiqlar musulmonlarga yetgan yaxshilikdan xursand bo'lmaydi, aksincha bundan alamlanadi. Musulmonga musibat yetsa, faqat munofiq xursand bo'ladi va bu quvonchini oshkora qiladi. Ana shu musulmonga yomonlik yetganda xursand bo'lsa munofiq, Alloh uni jazolaydi. Endi bu xursandchiligini oshkora qilsa, uqubat yana ham ziyodalashadi. Munofiqlar Alloh taoloning to'atini karih ko'radi, chunki qalbi nopok habis. Alloh ularni yomon ko'radi, chunki ularning niyatlari buzuq. Ular Allohning vahiysidan yuz o'girishdi, Alloh ham ulardan yuz o'girdi. Ularni shaqovatli qilib qo'ydi. Birinchi darsimizda aytdik. Baqara surasidagi birinchi 20-ta oyatga qarasak, mu'minlar haqida so'z ketdi. 6-7 oyatida Baqara surasini kofirlar haqida gap ketdi. Undan keyingi 13-ta oyatda qotarasiga munofiqlarning sifatlarini Alloh bayon qilib berdi.
Mo'min, mo'min. Buni ishi oson. Mo'minni tanisiz, kimligi tayin, ichi ham tashi ham bir xil. Umra muomala qilish oson, uni tanish ham oson. Kofir, uni ham ishi oson. İçidagi tashida, tashidagi ichida kofirligini aniq bilib olasiz. Ammo munofiq zohirida islom va musulmonligini ko'rsatadi, ammo qalbida bu narsa bo'lmaydi. 5 ta mu'minlar haqida oyat, 2 ta kofirlar haqida oyat, 13 ta munofiqlar haqida oyat. Birodarlar, bu xatarli mavzu. Buni bilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Tabuk g'azovatiga chiqqanlarida ayrim kishilar chiqishmadi. Rasululloh kimlar yo'q deb so'raganlarida falonchi yo'q, fokinchi yo'q, dunyosi oldab qo'ydi, issiqda yurgisi kelmadi biz bilan deb turib musulmonlar o'tkalashdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, unday demanglar. Agar ularda o'sha qolib qolgan odamlarda yaxshilik bo'lsa, bizi oldimizga Alloh ularni olib keladi. Agar unday bo'lmasa, qutulib biz ulardan. O'zi uchun, biz uchun yaxshiligi bo'lsa, Alloh olib kelib qo'yadi bizni safimizga. Endi bizni safimizda emasmi? O'pkalamanglar. Demak, bunga loyiq emas. Shuning uchun, agar u munofiqlar ichida yaxshilik bo'lsa, olib kelardi Alloh. Lekin yo'qmi? Demak, ular yo'qligi yaxshi. Astagfirullah. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبتهم وقيل اقعدوا مع القاعدين agar ular dedi Alloh taolo jihodga chiqishni istaganlarida uning uchun tayyorgarlik ko'rib qo'ygan bo'lar edilar lekin Alloh chiqishlarini istamay ularni dangasa qilib qo'ydi va ularga o'zlaridan bo'lgan kimsalar tarafidan qolganlar, ya'ni ayol, yosh bolalar, ojiz dotovon kishilar bilan birga o'tiraveringlar deyildi. Demak, ular musulmonlar bilan jangga chiqqanlarida ham munofiqlar musulmonlarga foydasi emas, zarari tegardi. Mana sirat darslariga qaytaylik. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Uhud g'azotiga chiqqanlarida Abdulloh ibn Ubay ibn Salul ham chiqqan edi. Munofiq edi. Uhudga yetmasdan turib aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinada qolib jang qilishlikni xohlagandilar. Sizlar chiqaylik, chiqaylik deganlarga xo'p deb chiqdilar. Shuning uchun biz qaytdik. Men qaytdim, qaytinglar dedi. Juda ko'pchilik qaytib oldi orqaga. 300 ga yaqin odam qaytib ketdi. Demak, ana shu Abdulloh ibn Ubay ibn Salul billa chiqmaganida odamlarni qaytarmagan bo'lar edi. Aytyapti-yu, chiqqanda sizlarga foydasi tegmas edi bularni. Muvofiqlarning sifatlaridan 15-si Qur'on oyatlari ularga og'ir bo'ladi. Munofiqlarning belgilaridan bittasi shu. Oyatda aytsang ko'tara olmaydi. Karih ko'radi. Allohning so'zini orqaga tashlaydi. Sunnatga beparvo bo'ladi. Nima sababdan? Astagfirullah. Zalika bi annahum karihu ma anzalallohu fa ahbata a'malahum. Bunga sabab ularning Alloh nozil qilgan narsalarni yomon ko'rganlaridir. Bas Alloh ularning amallarini behuda ketkazdi. Birodarlar, munofiq odam musulmon odam quvonadigan narsadan siqiladi. Musulmon odamga yoqmaydigan narsalarni ko'rganda xursand bo'ladi. Agar bizda ham mana shu Alloh va Rasulining hukmini karih ko'rishlik degan narsa bo'ladigan bo'lsa qalbimizda bu nifoqni borligini bilib qo'yadik. 16-chi sifati siz ularni so'zidan, ohangidan, uslubidan tanib olasiz. Munofiqlar o'zlarining nifoqlarini yashiradi. Aytdik, siz bir odamni munofiq deya olmaysiz. Chunki u nifoq qalb kasali. Uni qalbini ko'ra olmaysizmi? Siz ayting, unda nifoqlikda bitta belgisi bor. Va'dasiga vafo qilmaydi deng, lekin munofiq deb hukm qilmang. Ukalar, tilinglarni ehtiyot qilinglar. Ammo Alloh taolo ana shu munofiqlar qalbida yashirgan ba'zi alomatlarini yuzidan bildirib qo'yadi. Tilidan chiqayotgan so'zlarida oshkor qilib qo'yadi. Mana aytdik-ku,
sizga xursandchilik yetganda yuzidan ko'rib turibsiz, yoqmayaptiz mana shu ishingiz. Falatatul lisan tu'abbiru anil janan. Tilning yanglishib ketishligi gohida qalbdagi narsani bildirib qo'yar ekan. Tilning adashib bir gapni gapirib olishligi chiqib ketadi tilingizdan bir so'z. Qalb gohida qalbingizda bor narsani bildirib qo'yar ekan. Falonchini molini musodara qilishibdi. Katta pul edi ekan desa, ajab bo'libdi deb olasiz. Chiqib ketdi. Demak, qalbingizda o'sha odam yomon ko'rardingiz. O'zi innama yuradi, chiqib ketdi. Nimaga yomon ko'rardingiz desa, sabab bor edi-da. Zulm qiladi. Birovlarga pulini bermay qo'yar edi. Bizni tillatganda tovarni olib turib nima qilardi? Bermay qo'yar edi. Unga nisbatan o'zi qalbingizda bir narsa bor edi, chiqib ketdi. Ajab bo'ldi. Dedingizda keyin xijolat turib ketdingiz. Munofiqlarni ham gapirayotgan gaplarida tillari adashib, og'zidan chiqqan so'zlarida Alloh taolo ularni munofiq ekanligini bildirib qo'yar ekan. Demak, birodarlar, tilning yanglishishi gohida qalbdagi narsani ko'rsatib qo'yadi. Munofiqni yuzidagi alomatlaridan, gapirayotgan so'zlaridan munofiqligi bilinib qoladi. Astagfirullah. Am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrijallohu adghanahum. Balki dillarida maraz, nifoq bo'lgan kimsalar Alloh ularning dillaridagi adovatlarini oshkor qilmas deb o'ylagandirlar. Yashiramiz deyishudimi Allohdan ham? Alloh ochib qo'yadi agar xohlasa. Walau nasha'u la'araynakahum fala araftahum bisimahum. Ey Muhammad alayhisalom, agar biz xohlasak, albatta sizga ularni, munofiqlarni ko'rsatib, tanitib qo'ygan bo'lar edik. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallohu ya'lamu a'malakum. U holda siz ularni biz belgilab qo'ygan belgi alomatlardan tanib olgan bo'lardingiz. Qasam, endi albatta siz ularni ular so'zlayotgan zohiri iymonga dalolat qiladigan, botini esa kufr bo'lgan so'z ohang uslubidan tanib olursiz. Alloh sizlarning barcha amallaringizni bilib turguvchidir. Mo'minni birodarlar yuzida nuri bo'ladi. Musaffolik bo'ladi. Ochiqlik bo'ladi, iqbol bo'ladi. Munofiqning yuzida, munofiqning yuzida bu narsani topasiz. Ularning yuzida zulmat bo'ladi, qorong'ulik bo'ladi. 17-chi sifati. Munofiqlarning qiyomat kunida topadigan oqibati. Astagfirullah. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lilladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. U kunda, deydi Alloh taolo, munofiq va munofiqalar iymon keltirgan zotlarga bizga qarab turinglar, biz ham sizlarning nuringizdan ozgina foydalanib olaylik desalar, qiylar jau varaakum faltamisu nuro. Ularga ortinglarga qaytib nur istoringlar deyilur. So'ng ular bilan mo'minlar uning o'rtasiga darvozali bir devor burilurki, uning ichida rahmat jannat, tashqarisida esa azob do'zax bo'lur. O'rtaga devor uriladi munofiqlar bilan mo'minlar o'rtasiga. Ichkarisi mo'minlar tomonidan rahmat bo'ladi bu devorni, tashqarisi munofiqlar tomonidan azob bo'ladi. Yunadunahum alam nakun ma'akum. Munofiqlar mo'minlarga aytadi: biz hayotda dunyoda sizlar bilan birga emasmidik? Qolubala, ular ha deydi mo'minlar. Walakinnakum fatantum anfusakum va tarabbastum wartabtum va gharratkumul amaniyu hatta jaa amrulloh va gharrakum billahil g'urur. Ha, ko'rinishda dunyoda sizlar biz bilan birga edinglar. Lekin sizlar munofiqlik bilan o'zingizlarni fitnaga duchor qildinglar. Bizga bir musibat kelishidagi ko'z tutdinglar. Yana islomni haq din ekanligida shubhalandinglar. To Allohning amri o'lim kelgunicha sizlarni xom xayollar aldab qo'ydi. Ya'ni hali umr uzoq. Ulg'iysan tavba qilgan, ibodat qilgan degan xayol sizlarni aldadi. Sizlarni aldagi o'sha shayton aldab qo'ydi.
Munofiqlar musulmonlar orasida yashar ekan, musulmonlar bilan birga yuradi. Masjidda billa bo'lishi mumkin, safarda billa bo'lishi mumkin, haj umrada billa bo'lishi mumkin. Birga yashayoradi dunyoda, lekin qiyomat bo'lganda birodarlar, Alloh taolo ularni ajratib qo'yadi. Mana munofiqlarni topadigan oqibati. Bizga ham qarab turinglar, nuringlardan foydalanib qolaylik. Sizlar bilan birga emasmidinglar desa, ha. Jasadinglar, zohiringlar biz bilan birga edi, lekin qalbinglar biz bilan emas edi. Dunyoda qilgan amallaringlar solih emas edi, himmatlaringlar oliy emas edi, niyatlar xolis emas edi. Dunyo amal maydoni edi, o'sha yerga borib nurni istoringlar deydi. Endi u kunda bu dunyoga qaytishlik bo'lmaydi. Shuncha birodarlar, qancha-qancha oyatlarda Alloh taolo munofiqlarning sifatlarini zikr qildi. Shayton kelib oldarkanda birodarlar buni munofiqlarni. Aytarkanki, kim ummati Muhammad bo'ladigan bo'lsa, u zot sallallohu alayhi vasallam albatta shafoat qiladi. Shuni o'zi yetadi der ekan. Shu shafoat bilan kirib ketasan der ekan. Lekin hech qaysi amalni qilmasdan, hech qaysi buyruqqa amal qilmasdan, qaytaridan qaytmasdan ummati Muhammad bo'lsa-yu qutulib ketadi deb o'yladimi? Yo'q. Huzayfa roziyallohu anhu rivoyat qilinadi. Bir kishi Parvardigor munofiqlarni halok qilgan deb duo qilayotgan edi. Shunda Huzayfa roziyallohu anhu unga qarab, "Ey birodar, agar munofiqlar halok bo'lsa, haq yo'lda yuradiganlar kamayib ketganidan vahshatda bo'lib qolardinglar" dedi. Agar munofiqlar o'lsa, qalbida hech qanaqa nifoqi yo'q odamlar haqda yurgan ko'p qolmas ekan. Ya'ni Huzayfa roziyallohu anhu so'ziga ko'ra, haq yo'lda yuribman deb da'vo qilayotganlarning juda katta qismida mana shu qalbida nima bor? Nifoq bor. Shuning uchun Umar hattob aytibdi-da. "Ey Huzayfa, Rasululloh munofiqlarni sanaganlarida meni ismim aytmaganmidi?" Shuning uchun Ibn Mulayka aytadi, "Rasulullohda sahobalardan 30 tasini ko'rdim. Hammasi ular menda munofiqlik yo'qmikin degan xavotirda yashardi. Birontasi munofiqlik, nifoq o'ta xatarli kasal. Bu kasalga har qanday mu'min odam chalinib qolishi mumkin. O'zi sezmagan holda." Hasan Basriy aytdi, "Munofiqlikdan, nifoqdan faqatgina munofiq odam xotirjam bo'ladi. Nifoqdan, munofiqligidan faqatgina mu'min odam xavotir olib turadi. Faqat mu'min odam xavotir olib turadi. Inson doimiy suratda qo'rqib turishligi kerak, chunki Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ham xavotir olgan ekan. Tirikligida jannatligini Rasulullohdan eshitgan bo'lishiga qaramasdan. Biz munofiqlikni bir qancha belgilarni o'qidik, takrorlab qo'yamiz. Birinchidan qasamxo'r bo'ladi ular. Ikkinchisi, yer yuzida fasod tarqatadi. Uchinchisi, odamlarning o'rtasidagi aloqalarni buzadi. To'rtinchisi, qalbi maraz bo'lib turgan holida so'zlari asaldan shirin bo'ladi. Beshinchisi, musulmonlarga yomonlik yetishiga ko'z tutib turadi. Oltinchisi, bir tarafda tura olmaydi. Riyokor bo'ladi ular. Yettinchisi, Alloh va uning rasulining hukmidan to'sadi. 8-inchisi ikki yuzlamachilik bo'ladi. 9-inchisi bular bir tarafda tura olmaydi. Sargardon bo'ladi. 10-inchisi namozga yalqovlik qiladi. Riyo uchun amal qiladi va Allohni juda kam zikr qiladi. 11-inchisi ortiga qaytishlik, gapida turmaslik. 12-inchisi ularni belgilardan bittasi shakli shamoliga qarab turib haybatlanasiz, lekin qalbi maraz bo'ladi. 13-inchisi namozni oxirgi vaqtga surishadi. 14-inchisi Qur'on oyatlari ular uchun og'ir bo'ladi. 15-inchisi musulmonlarga bir yaxshilik yetadigan bo'lsa, bu narsani yaxshi ko'rmaydi. 16-inchisi ularni so'zlarini ohangidan tanib olishi mumkin bo'ladi. 17-inchisi ularning oqibati juda ham achinarli bo'ladi. Alloh azza va jalla Qur'onda innal munafiqina fid darkil asfali minan nar deb marhamat qildi. Albatta munofiqlar jahannamning eng tubida bo'lishadi.
kofirlardan ham, mushriklardan ham, majusiylardan ham, ateistlardan ham eng pastda munofiqlar turadi. Ularning oqibati mana shunday bir achinarli bo'ladi. Biz alhamdulillah mu'minman deymiz va bundan xursand bo'lamiz. Biz o'zimizni mu'minligimizga hamda aytamiz. Men qiyin zamonda dinimni mahkam ushlab turibman. Meni amalim sahobalarning 70tasini amaliga barobar. Men dinini ushlab turgan odamni holati cho'g'ni ushlab turgan holatdagi kabiman deb xotirjam bo'lib qolsak, birodarlar, bu xatarli holat. Mana shuni o'zi nifoqni borligiga bitta belgi bo'ladi. Chunki biz hech qachon xotirjam bo'lishga haqqimiz yo'q. Hasan Basriyning so'zi: "Nifoqdan faqat munofiq xotirjam turadi, nifoqdan faqatgina mu'min odam xavotirda yashaydi." Sahobalarning shunday duosi bor edi. Allohumma inni a'udhu bika min khushu'in nifaq. Parvardigor, men sendan nifoq xushusidan panoh tilayman. Xushu nima? Namozni xushu bilan o'qishlik kerak. Ya'ni qalbingiz hozir Allohdan qo'rqib, hayolingiz halaqa chalg'imasdan butun vujudingiz bilan namoz o'qishlik. Ham jasad bilan, ham qalbingiz bilan. Nifoq xushusi nima? Javob: qalb hozir emas. Qalb qo'rqmaydi, lekin badan qo'rqqanga o'xshaveradi. Jasadi bilan yotib turadi, lekin qalbi yo'q bu ibodatda, namozda. Yana aytiladiki, nifoq ekiladi insonni qalbiga, undan ikkita navda unib chiqadi. Bittasi yolg'onchilik, bittasi riyo. Munofiq odamni ko'zga ko'ringan sifatlardan ham mashhurlar bor: riyo bilan nima? Nifoq. Riyo bilan nifoq. Yana aytiladi, mana shu ikkita navda ikkita buloqdan sug'oriladi. Basiratning zaifligi, azimaning zaifligi. Basirat nima? Odamlar ko'rmayotgan narsani ko'radigan bo'lib qoladi inson, agar Alloh taolo unga basirat bergan bo'lsa. Odamlar tushunmayotgan narsani tushunadigan bo'lib qoladi. Demak, birodarlar, to'rtta ustuni bo'lyapti nifoqni: yolg'on, riyo, basiratning zaifligi, azimaning zaifligi. Azima nima? Azmi qarorni yo'qligi. Nima deydi? Bitta mavqifda tura olmaslik. Ikkilanaveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bor: "Yutba'ul mu'minu alal khilali kulliha illa al-khiyanata wal kadiba." Musulmon odam xiyonat va yolg'ondan boshqa har qanday sifat bilan sifatlanib qolishi mumkin. Musulmon odam har qanday yomon sifat bilan sifatlanib qolishi mumkin. Injir, baxil, isrofgar, sergap, qaysar, o'jar, bu yomon sifatlar. Mana shu sifatlarni har qaysisi bilan sifatlanib qolishi mumkin va shunday sifatlanganda mu'minligicha turaveradi u. Ammo ikkita sifat hargiz mu'minni ichiga kirib, uni qalbini egallay olmaydi. Bu yolg'on bilan xiyonat. Bu munofiq odamning fikri, dunyoqarashi, hayot haqidagi tasavvurlari noto'g'ri bo'ladi. Azma qarori yo'q bo'ladi, yolg'onga suyanadi, riyoga e'timod qiladi. Demak, yolg'onchilik bilan xiyonat musulmon kishini tabiatida bo'lmaydigan narsa. Mana shunday tabiatga ega bo'lgan munofiqlar haqiqat selini oqib kelganini ko'radi bir kuni. Sirlar oshkora bo'ladigan kunni ko'radi bir kuni. Qabrlardan odamlar tiriladigan kunni ko'radi. Qalblarda tagidagi narsalar zohir bo'ladigan kunni ko'radi. Qiyomat kunini ko'radi. Ana shu kunda o'zini haqiqiy narxini, haqiqiy bahosini biladi. Munofiqni ahvoli nima bo'lishligini ana shunda ko'riladi. Shuning uchun birodarlar, dunyoda o'zini mu'minman deb boshqa mu'minlarni aldab yurishi mumkin. Ustasi farang, tili shirin, shakli samoli zo'r, siz ishonasiz, uni ko'rganda haybatlanasiz, uni oldi xijolat olasiz, lekin qalbida bu narsa bo'lmaydi. U kunda Alloh taolo hammani hisob kitobini tez qilib qo'yadi. Xulosa: nifoqning alomati. Munofiq odam yolg'on gapiradi. Ahdida turmaydi.
va'dasiga vafo qilmaydi. Gapirsa yolg'on gapiradi. Agar Allohga to'atga chaqirilsa, itoat qilmaydi. Agar Alloh va Rasul olib kelgan narsaga kelinglar desa yuz o'giradi. Chunki havoi nafsiga bular qul bo'lgan insonlar bo'ladi. Mana shu ularning o'zlarining ixtiyori qiyomat kuni shunga yarasha jazosini olishadi. Alloh taolo Qur'onda shunday marhamat qiladi. Astaydu billah. Va minhum man ahadalloha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna va lanakunanna minas solihin. Ularning orasida qasamki agar Alloh bizga o'z fazli karamidan mol va davlat ato qilsa, biz ham kambag'allarga sadaqotlar qilar edik, solih bandalardan bo'lar edik deb Allohga ahd paymon berganlari bor. Biz ham qo'limizda bo'lsa qilardik deyilgan bir paytlar. Yo'qligida. Kim beradi? Hamma ham o'sha ahdida turadimi keyin? Pul qayerdan bo'ladi? O'shuning uchun chiqish qiyinda. Astagfirullah. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bi va tawalla va hum murizun. Alloh taolo aytayapti bunaqalar haqida. Endi qachonki Alloh ularga o'zining fazli karamidan mol va davlat ato qilsa, unga baxillik qilurlar va yuz o'girgan hollarda keturlar. Astagfirullah. فَاَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللّٰهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Mana endi bizni ham qo'limizga bersa qilar edik, bizda ham bo'lsa ihson qilar edik dedi. Agar Alloh fazlidan bersa dedi. Mana shartni qo'yapti. Bersa shart, javobi shart infoq qilar edik. Endi bergandan keyin nima qilishdi? Baxillik qilishdi. Bas sadaqotlar beramiz deb Allohga bergan va'dalariga xilof qilganlari va iymon keltirganmas deb yolg'on gapiruvchi bo'lganlari sababli Alloh ularga to uning o'ziga ro'bolat bo'ladigan kungacha dillarida nifoq bo'lishini oqibat qilib qo'ydi. Bersa men ham qilar edim, bo'lsa infoq qilardim dedi. Alloh berdimi? Qilmadimi? Demak nifoq bu. Sirat kitoblarida u kishini laqabi Masjid Kabutari edi. Payg'ambarimiz davrida yashagan, rasulni ko'rib kalima keltirib musulmon bo'lgan, faqir bo'lgan, masjidda ko'p bo'lganligi uchun masjidning kaptari deb qo'yishardi. Sa'laba ibn Xotib. Sa'laba ibn Xotib. U kishi doim payg'ambarimizning masjidida doim birinchi safda namozda qoyim bo'lardi. Faqir inson edi. Bir kuni yo Rasululloh, duo qiling. Meni ham Alloh rizqimni keng qilsin, menga ham dunyo bersin dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam basirot egasi edilar. Bu kishining tabiatini bilgan edilar. Ana shu tabiatini bilganlari bois aytdilarki, shukri ado qilinadigan oz narsa shukri ado qilinmaydigan ko'p narsadan yaxshi. Qarang-da, Alloh taolaning taqdiri ilohiyasi. Xizr alayhissalom Musa alayhissalom bilan uchrashib, birga sayohat qilishdi. Kemani teshib qo'ydi. Musa alayhissalom nimaga teshdingiz deganida, men sababini aytmaning uchun so'ramang dedi. Keyin bir 12-15 ga kirgan balani o'ldirib qo'ydi, qatl qilib qo'ydi. Balog'at yetmagan balani qatl qildi. Nimaga o'ldirdingiz dedi, sababini so'ramang, o'zim aytmagunimcha. Xullas, shu bolani umri 40 qildi. Nima sabab edi bunga? Keyin aytib berdi Xizr alayhissalom, bu bola katta bo'lganida kufr ma'siyat tug'yonga kirardi-da, kofir bo'lib ketardi va bu bolasining orqasidan ota-onasi ham kofir bo'lib ketardi. Shuning uchun Alloh taolo buni to'xtatib qo'ydi va uni o'rniga boshqa yaxshi solih farzand beradi dedi. Siz tushunmaysizda nimaga endi, nimaga bunaqa bo'ldi? Nimaga qo'lingizda dunyo ko'p emas? Nimaga siz ham boymassiz? Nimaga to'planmayapti? Siz o'sha faqirlik yo'q bo'lishi uchun qo'lingizda 3-4 chaqa to'planish uchun sabab qilyapsiz, bo'lmayaptimi? Demak, shu yaxshi sizga.
Hiç nasıl kımasından oturup kembağal buluşu yakışı demeyapız. Kembağal buluştan panah dolayımız Allah'tan. Lekin şunu böyle yaptı mı demeyi seni faydayın. Resulullah yaptılar bu. Mescid ne kaptarı gel. Sağlaba ibni hatip gel. Şükürü ada kılına duyan az yine narsa, şükürü ada kılına duyan köp narsadan yakışır o. Yani senin şu halatın özünge yakışı. Lekin o kişi turup aldı. Ya Resulullah dua kılın. Meniyem Allah rızkımı keyin kısın dedi. Resulullah ikinci madde ettiler. Ey sağlaba, senge kifaya kıladigen az narsa, seni tuğyonge kiritip koyadigen köp narsadan yaşırak. İkinci madde ettiler Resulullah. Şu adamı eğer basiratı olsa, Resulullah iki madde sorarsam hem buna mı yaptılar mı? Demek bir narsa var bunun arkası da. Resulullah şunu menge ilini bravo kör yaptılar mı? Şunası yakşı diye olmadı. Üçüncü madde etti. Ya Resulullah dua kılın. Meniyem rızkım keng bolsun dedi. Resulullah dua kıldılar. Parvardigar sahabanı özün halagen de rızklantırgen dua kıldılar. Resulullah'ın duası icabat. Sahaba bir de koysa dua aldı. Köpeğiydi. Köpeğiydi. Gayrı adlı suratta köpeğiydi. Çünkü Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'in duası duruptu. Şu derecede köpeği ekletti ki Medine'de tura almaya kaldı. Sahra'ya haydab çıkıp geçiş gerek. Tağı taşta haydab yürüyüşleri gerek. Bana şimdi badavrat adamlar kotoraya koşulup kaldı. Medine'ye kiramaya kaldı. Koyunu köprü giden. Resulullah'ın arkasından namaz okuşlarına mecil alıp kaldı. Resulullah'ın meclisinden üzülüp kaldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o hakkında sorarsa yok. Aramızda şuna kadar halattan buladı. İşlere düşmeyi, ana şu dünyası yok, kolu kalta, tırışlığı kıyım bulup duruyan payıda, mescitte, ilim meclislerde hazır bulup kaladı. Bir yıl, iki yıl yürüdü de, kendi işlere yürüyüşüp gitkenden kendi mescidi yemkirmeye koyadı, ders sonu yemkirmeye koyadı. Bola da. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onu ana şu koylardan zakat alışı için, özünün elçilerini yubardılar. Kelip Resulullah'ın talabını etkeni de o sahabe barıp sahibine ait. İslam'da zekat yok dedi. Elçi uzat Muhammed Aleyhisselam. Mene sahibim o, seni sahibiymez mi dedi. Zekat inkar kışlığı bilen Allah'a ve Resulü'ye kafir buluşu da hala değil mi dedi. Şunda bana bu ayet nazil buldu. Ularının arası da kasam ki eğer Allah bizge öz fazlı keremeden mal-ı devlet atakısa elbette bizem kembeğallerge sadaka kılardik, salih bendelerden bulardik deyişti. Şimdi kaçan ki Allah onlarge öz fazlı keremeden mal-ı devlet atakılsa onge bakıllı kılırlar ve yüz ögürgen hallarda keturlar. Bas sadakatlar berurumuzda Allah'a bergen vadelerge hılaf kılgenleri ve iman getirgenimizdir. Yalgan yapırıcı bulgenleri sebepli Allah onlarga ta onun özüge rubara buladigen kıyamet günü geçe dilleri de nifak buluşunu akıbat kılıp koydu. Bana Sa'lab ibn-i Hatib hakkında eşittik. İhtimal kimidir hayalden öttü. Yani işi yürüyüşüp gelirken baylar da et yapan. İhtimal sizde hem ışığa bir niyet bugün bir payetler. Yok bugün, şimdi siz kolizde dünyayız bulmayan, zor gittirişinde ötküzü yürüyensiz, ulan arkasından arkasına gel. Kendi sekin işi yürüyüştü de, 5-6 tüm kolizde toplanganından keyin. Sizde hem şunu yokşayan halat bulup kalmadı mı? Allah-u Teala yaptı. Menaşkı ahd kılıp, vaada verip durup, bacarmayanlık için, kıyamet günü geçe kalbiye ulanın nifakca öyle koyamız dedi. Çünkü üye varı bugün başkası dopunu maya koyup iş yürürken layihat yapan onu. Şuna kadar degen bu ses ve anaşı infakta kime ekken bu ses korkun Allah'tan. Çünkü kalbizge nifakta Allah da Allah cahile koyan bu işin mümkün buladı. Allah Azze ve Celle anaşı nifak degen keselden özü panah versin. Daimi surette şu münafıklıydan, nifakdan havatır alıp yaşayırken hakiki muhlis bandalardan boşumuzga tavfik veriyor.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.